biz şuna qorxinganmiz hayotda yaşashga. Har doim kimnidir barbod qilib yashash ko'rganganmiz. Turmush o'rtog'imizni, farzandimizni yoki opa-singillarimizni doimiy ravishda barbod qilib yurganmiz. So'zlarimiz bilan. Kamida. Manipulyatsiyalarimiz bilan barbod qilamiz ularni. Farzandga jazo bilan. Turmush o'rtoqqa jazo bilan yoki arazimiz bilan yoki o'zimizni holatimizni evaziga ulardan nimanidir talab qilaveramiz manipulyatsiyamiz bilan har onimizda ularni barbod qilamiz. Bolani tarbiyasi bu eng katta barbod qilinish uslubi. Yoki oiladagi talab bu eng katta barbod qilinish uslubi. Sulolani talabi, oilani butun kichik oila, o'zingiz oilangiz, ota-onangiz bilan bog'liq yana aka-ukalaringiz bilan bog'liq yana katta jamoangiz bor, to'g'rimi? Buning ichida yana o'ziga xos manipulyatsiyalar mavjud. Bu yerdagi barbod qilinishlar, bu yerdagi uslublar, u yerdan nimadir olish uchun manipulyatsiya ishlatasiz, farzandingizdan nimadir olish uchun. U siz uchun besh baho o'qishi kerak yoki intizomli bo'lishi kerak. O'ylaymizki, biz uni tarbiyalayapmiz. Har bitta xatti-harakatiga unga zamichaniya berib, biz uni tarbiyalayapmiz deb o'ylaymiz. Odobga chaqiryapmiz deb o'ylaymiz. Lekin har bitta tarbiya uslubimizda biz uni yaratuvchanligini barbod qilishda davom etaveramiz aslida. Yoki turmush o'rtog'imizga nisbatan siz unaqa bo'lmasligingiz kerak. Meni erim unaqa bo'lmasligi kerak. Men bunday yer bilan yasholmayman, siz boshqacha bo'lishingiz kerak. Men bunaqa erni hurmat qilolmayman, tan ololmayman. Men siz bilan yashashim uchun siz mamnaqa formatga o'tib turishingiz kerak. Bo'lmasa men ajrashaman. Rastayaniya saqlayman sizdan, tanaffus qilaman sizga. Siz o'zgarishingiz kerak. Kulturni barbod qilishni boshlaymiz. Ya'ni siz nimadir qilishingiz hisobiga u nimadir qilishini talab qilyapsiz aslida. Bu kulturni manipulyatsiya boshqa narsa emas. O'ralgan manipulyatsiya. O'ralgan holatda barbod qilish. Chiroyli tarzda. Yoki ota-onamizga yig'laymiz. Menga uni qilib bering, menga buni qilib bering. Yoki qilib bermagansiz. Ularni barbod qilamiz keyin. Hozircha qo'lingizda bor bo'lgan qurollaringiz bilan jazolaverasiz-da atrofingizdagi insonlarni, yaqinlaringizni. Qo'lingizda bor qurol bilan jazolavagingiz keladi. O'zingizni to'xtatolmaysiz bundan. Buni ongli boshqarish vaqti keldi. Bu jarayonni siz ongli boshqarmasangiz, buni sizni yuqori energetikangizda ответi tez qaytadi. Va juda qattiq energiyada qaytadi. Juda qattiq va juda tez qaytadi. Siz qanday uzatgan bo'lsangiz, shundan 2-3 barobar kuchliroq bo'lib qaytadi va juda tez qaytadi. Oldin siz yuborgan energiyaning atveti uzoq yillardan keyin kelgan bo'lsa, hozir bu bir undagi eladi. Chunki siz zimirqabingiz tezligi
shunchalik yuqori. Qanchalik ustingizda kuchli ishlayotgan bo'lsangiz, siz shunchalik savolni tez yaratasiz va tez yopa olasiz. Eslab qoling, tez yaratasiz. Tez karmaga kirishingiz ham sizniki tezlikda. Bu chastotada. Siz men ham qolasiz, qachon kirib ketdingiz? Shunaqangi nozik va yupqa qavatlarga ko'tarilganmiz. Hamma narsa tez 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 bo'ladigan. Shoshib ham qolasiz ba'zi transformatsiyalardan. Bunchalik ko'p ulgurmay ham qolasiz. Nahot meni hayotim shunaqangi og'ir deb o'ylaysiz-da. Eslab qoling, hech bir vaziyatni biz bilib turib qilmaymiz. Yoki eramizga qilayotgan jarayonimiz, farzandimizga ishlatayotgan barbod qilish energiyani, yaqinlarimizga ishlatayotgan energiyalarni hech birini biz anglab turib qilmaymiz. Bu biz hal qilishimiz uchun keladi. Biz o'ylaymizki, buni mehr yoki g'amxo'rlik, uni g'amini yeyish deb o'ylaymiz. Senimiz g'amini yeyapmiz deb o'ylaymiz. Uni hayotiga aralashayotgan paytimiz. Turmush o'rtog'imiz g'amxo'rligini qilyapmiz deb o'ylaymiz. Farzandimiz g'amxo'rligini qilyapmiz deb o'ylaymiz. Ota-onamiz g'amxo'rligini qilyapmiz deb o'ylaymiz. Shunday nom qo'yib olganmizda barbod qilish energiyalariga g'amxo'rlik deb nom qo'yib olganmiz. Ichroyli mehr bilan g'amxo'rlik qilyapman degan qo'shtirnoq ichidagi nom ostida barbod qilib yashaydi inson bir-birini.